Ahmadjonov Omonullaxon Muhammad Rasul o'g'li 1993-yilda Andijon viloyatining Shahrixon tumanida tug'ilgan. Suriyadagi Tavhid val Jihod terrorchilik tashkilotining a'zosi. Ahmadjonov Omonullaxon 2018-yilda mavsumiy ishlab kelish maqsadida Turkiyaning Istanbul shahriga borib, qurilish ishlari bilan shug'ullanib yurgan vaqtida xalqaro terroristik tashkiloti rahnamolarining salbiy ta'siriga tushgan va Turkiya davlati orqali Suriyaga o'tgan. Olib borilgan surishtiruv tadbirlari natijasida Ahmadjonov Omonullaxon Suriyaning Idlib shahrida xalqaro terroristik tashkilotning Tavhid va Jihod jamoatiga qo'shilib, hozirda jangovar harakatlarda qatnashmoqda. Ahmadjonov Omonullaxonga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155, 155 prim 2 hamda 244 prim 2 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi.